Kelsa, yaxshi odamdir rahmatli. Billa katta ulug'dim. Jiyaringiz ketib qolsa, yomon bo'larkan. Yaqinda operatsiya qilib keldim. Xudo sabr bersin, bardam bo'linglar, aka. Rahmat, oson bo'lmayapti, oson bo'lmayapti. Aka, tanish bilishlaringiz kelyapti, katta katta odamlar. Borib tezda zalga olib chiq, tepa zalga bor. Ovqatlarini ber, go'shtli nimalari, go'shtli ovqatlarni, tushundingmi? Bor, o'g'lim. Birinchi, ikkinchini ham yaxshi qilinglar, a. Qiyin ekan, endi jigaringiz ketib qoldi. И oshxona chiqibdi, yedilaring. Ha, yaxshi, yaxshi. Tuz ekan Tuzi bu. ozgina pastroqmi? G'aybularni chaqirish kerak edi, o'sha oshni dumbali qilib chiroyli qilardi. Senlarda shu aqllilik qilib Mo'minjonni chaqirib olganingni qara. I ha, haqiqatan tomon qarab ketar ekan. Ima, mehmonlar kelyapti. O'tinglar, to'g'riga o'tinglar.